Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlarga yana aglonema guli haqida videorolik tayyorlayapman. Bu aglonema shunaqa bo'ylari baland bo'lib o'sib ketdi. Menimcha tuvagi ham kichkinalik qilib boshladi va shunday tanalari qiyshayishni boshladi. Har tarafga qarab tanasini ko'tara olmay egilib o'sishni boshladi. Bugun bu gulimizni ham tuvagini almashtiraman. Ham sal oldinroq tomirlatish uchun qo'ygan aglonemamizni qo'shib ekmoqchiman va natijalari bilan ham sizlarni tanishtiraman. Mana shu aglonema gulimizni kesib olgan edim. Yonidan detgacha chiqdi va mana bu yerda yana bitta kichkina pochka uyg'ongan, lekin holi o'sib qilgani yo'q. Yuqori qismi esa mana bunaqa holatda juda ham uzun tomirlab ketdi. Mana shunaqa tomirlaguncha buni ekmasdan tegmay turdim. Buni ekib qo'ysam ham bo'lardi, lekin orada yaxshigina tanaffus bo'ldi. Sizlarga ko'rsatish uchun kutdim, to'g'risini aytsam. Sal o'zimga kelib olishni kutdim va bugunga nasib qilgan ekan mana shu gulimizni bugun bu aglonema gulimizga qo'shib ekib olaman. Kattaroq tuvak tanladim. Mana bunaqa tuvak tanladim. Ichiga pinoplast soldim. Ozrog'ini olib tashlasak ham bo'ladi. Suv quyganimizda pinoplast suvni yaxshi chiqib ketishi uchun yordam beradi. Ya'ni mana bu teshikchalariga tuproq tiqilib qolib, suv yig'ilib qolmasligi uchun ishlatiladi. Ko'pchilik savol beradi, nima uchun qo'yiladi tagiga yoki keramzit yoki pinoplast, yana kimdir oddiy tosh qo'yadi, nima uchun deb ko'p so'rashadi. Bu suv quyganingizda tagida suv yig'ilib qolmasligiga katta yordam beradi. Ba'zilar umuman qo'ymasdan ham ishlatadi. Bu ham to'g'ri, faqat tuprog'ingiz o'ta og'ir tuproq bo'lmaslik kerak. Shunda gulingizni qiynab qo'ymaysiz. Demak, boshlab olamiz. Tomirlari yaxshigina chiqib ketgan. Muhammad Mustofani ovozi eshitilib turadi har doimgidek. Shoshmang, buni chiqarishdan oldin tuproq bilan sizlarni tanishtirib o'tay. O'ta yengil, rixli tuproq tayyorlab oldim. Bu yerda torf, perlit, vermikulit, drevesniy ugol, keramzit, ozgina biogumus, kokosovi chipsi, ozgina даже karayam bor. Ko'p emas, 4-5 ta. Tsialit soldim. Lichuza ponam ozgina aralashtirdim va albatta asmakot ham soldim. Asmakot mana gullarimizga udobrenya berib turadi. 6 oydan to 12 oygacha ham udobrenyalar bilan ta'minlab turadi. Xullas, mana shunaqa yengil, o'ta yengil, suv quyganingizda ham ko'p namlikni o'zida saqlab qolmaydigan tuproq tayyorlab oldim. Agar sizda bunaqa masalliqlar bo'lmasa gullaringiz uchun oddiy tuproqqa ekishlaringiz ham mumkin, faqat chirindini ko'proq solasiz. Xazon bargini yoki bo'lmasam juda ham eskirgan go'ng ozgina solishingiz mumkin. Xullas, tuproqni o'ta yengil holatda qilib bersangiz, unaqa tuproqda ham bemalol o'stirsangiz bo'ladi, faqat suvini ehtiyotlab quyishingizga to'g'ri keladi. Aglonema gullari ko'p suvni xohlamaydi. Agar namligini haddan tashqari oshirib yuborsangiz, darrov xafa bo'lishni boshlaydi, barglarda dog'lar paydo bo'lib boshlaydi. Demak, bu gulimizni sekingina chiqarib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Buni tagiga keramzit qo'ygan edim. Keramzitlarni tushirib tashlayman, iloji boricha tuprog'ini buzmaslikka harakat qilmoqchi edim, lekin biz bunga yana bitta gulni qo'shib ekishimiz kerak. Shuning uchun baribir tuprog'ini bezovta qilishga to'g'ri keladi. Qarang, qanday tomirlar juda ham yaxshi bo'lib turibdi. Bitta ikkita sarg'aygan joyini hisobga olmasa. Endi sekingina tuprog'ini sutga qatlamlarini olamiz. Bular bir-biriga anchagina jipslashib ketgan.
bitta yonidan tuproqni olishga harakat qilaman. Daje mana shunaqa rixli tuproq bo'lsa ham baribir ozgina tomirlarida ko'p suv berib qo'yganimizni evazigami koreshnevey ranglari bor, lekin bu qo'rqinchli emas. Ozgina orasini ochib olamizda. Tuprog'imizni olamiz. Mana bu eski tuprog'ini ham tashlab yubormaymiz, aralashtirib yuboramiz. Buni ham so'rashadi mendan. Gullaringizni mana bu almashtirganingizda eski tuprog'ini nima qilasiz deb. Agar ishlatishga yaroqli bo'lsa, mana shunday qilib aralashtirib ishlatib yuboraveraman. Agar juda ham yomon tuproq bo'lsa, ya'ni ko'chadan sotib olingan tuproq bo'lsa, shu gul bilan qo'shib olingan tuproq bo'lsa, uni tashlab yuboraman. O'zim tayyorlagan tuproqlarni ko'pincha tashlab yubormayman. Ishlatishga yaroqli bo'lsa, ishlataman. Mana shunday qilib ekishim kerak. Lekin bu tuvagam daje kichkinaday tuyulyapti menga. Bundan katta tuvakni juda ham katta bo'lib ketishi mumkin. Qarang, tomirini qancha. Buni o'rtaga qo'ysak, qolganlarni yoniga qo'ysak, bugun stolni ustida emas, yerda olyapman videorolikni. Ozgina menga noqulayliklar tug'diryapti, lekin iloji yo'q. Shunaqa bo'lib qoldi shu safar. Mana shu kichkinani o'rtaga qo'ysam, qolgani chekkasida tursa. Nima deysizlar, yoki chekkaga olganim yaxshimi? Chekkaga olsam ham bo'ladi, ko'p yorug'likdan bebahra qop ketmasligi uchun. Xullas, menimcha bu tuvak ozgina kichkinalik qilyapti, kattaroq tuvak tanlashimga to'g'ri keladi. Mana shu tuvakni tanladim, kattaroq tuvak. Bemalol mana bu tanlagan tuvagimiz ichiga kirib ketadi. Endi bu tuvakda menimcha bemalol joylashsa kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir ko'pchilikdan keladigan savol, aglonema gullarimni pastki tomondagi barglari sarg'ayib qolgan deb. Mana qarang, o'zi shunaqa bo'ladi. Eng birinchi chiqargan barglari sarg'ayadi, buni olib tashlaysiz. Shunday qilib o'ziga stvol yasab oladi. Xohlasa bu yoqdan detkacha uyg'onadi, xohlasa mana bunday vazdushni tomir chiqaradi. Bu endi gulni o'ziga bog'liq, nima chiqarishni xohlasa o'shani chiqarib oladi. Sizlarni bolalaring ham shunaqami? Meni bolam qayerga borsam shu yerga borib joylashib shokin qiladi. Molodets, poyz yasadingizmi? Molodets. Ey, gapirganda javob qaytarmasam, javob qaytarmagunimcha gapirib turaveradi. Juda ham izzat talab. Bitta meni bolam shunaqami yoki hammani bolasi shunaqami? Yozib yuboringlar. Muhammad Mustafa shunaqa, juda ham izzat talab, juda ham e'tibor talab. Nima ish qilayotgan bo'lsak ham, hamma ishimizni yig'ishtirib qo'yib, shuni savoliga javob berishimiz kerak. O'zi 3ta bolaman shunaqa bo'lgan. Uchalasiga ham e'tibor berib javob berganimga o'rganib qolganmi bilmayman. Erinmasdan tushuntirib javob beraman. Keyin mana shunaqa paytlari rosa boshim og'rishadi. O'g'lim shoqin qilmay o'ynab turing bolam, video olaylik. Opalar yaxshi bola emas ekan deydi Muhammad Mustafa, aqli yo'q ekan deydi. Keling, baqir chaqir qilmay turaylik o'g'lim. Gullar. Asalim gullar. Tegmang, tegmang o'g'lim, qoching. Qochib turing.
Mana shunaqa endi bolalik uy bozor. Aybga buyurmaysizlar. Bo'ldi oğlum, tegmanga sal. Boring, ana poyschangiz yasab oling. Xalaqa bermaydi oğlum. Mana. Malatis. Malatis. Mana. Mana. Yashay. Assalom gulim, boring. Boring yashaqqa. Bir balo qilib tashqariga chiqarib yuborishga ko'ndirdim. Shunday. Bolalik uy bozor. Endi xafa bo'lmaysizlar. Kimdadir bolalari katta-katta bo'lib ketgan bo'lsa, bu davrlardan o'tib ketgan. Bunaqa shovqinlarga o'rganmagan anchadan beri. Eslaringizga tushirib qo'ydim yosh bolalik vaqtini bolalaringizda. Agar kimdir holi bunaqa holatga duch kelmagan bo'lsa, iloyim meni bolamdan ham sho'x bolalarga uchrab ko'p bo'lib farzandlaringiz shunaqa bizni uyimizga o'xshab bolani ovozi eshitilib tursin faqat. Mana hozir buni tuprog'i kam bo'ldi. Men o'zi aslida ozgina chuqurroq qilib ekmoqchiman, chunki tanasini qarang, qimirlab turibdi. Sal tanasini ko'mib eksam, tanasini tik holatda ushlaydi, qattiqroq ushlaydi degan fikrdaman. Endi hozir buni suv quyganimizdan keyin ozgina yana bosiladi, shuni evaziga yana ozgina tuproq qo'shsak zarar qilmaydi. Yana xuddi shunaqa tuproq tayyorlab keldim va bunga dabavka qilamiz. Tuprog'imiz o'ta yengil. Tuvagimiz ham yengil shuni evaziga. Mana o'rtoqlar, gulimni ekib oldim. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Buni ham shu bahona ekib oldim. Bu prozrachniy tuvakda turgandi. Tuvagini almashtirib oldim buni ham. Birdaniga. Xuddi shunday qilib ekdim. Endi esa ularga suv beraman. Bismillahirrahmanirrahim. Tagidan suv chiqib ketguncha beraman suvni, chunki tuprog'imiz quruq holatda. Gulimiz to'yinib suv ichib olsin. Shu bilan keyin tuprog'i yaxshi qurigandan keyin suv beraveraman. Tagidan suv chiqdi. Endi bunisiga ham suv beramiz. Buni ham tagidan suv chiqdi. Mana shunaqa holatda endi yorug' joyga qo'yaman. Agar bu men bu o'rtaga ekkanim bo'yi pastroq qolganlariga nisbatan soyada qolib ketadi deb o'ylashingiz mumkin. Bularni bargini tagida qolib ketdi deb buni derazaga qo'yaman va yana qo'shimcha lampalar ham yoqaman. O'ziga kerakli bo'lgan yorug'likni bemalol olib oladi. Mana shunaqa bo'lib ekildi, xudo xohlasa. Juda ham chiroyli holatda bo'ldi deb o'ylayman. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan videorolikimni yakunlasam ham bo'ladi. Ming bora uzr so'rayman Muhammad Mustafa'ni qilgan shovqinlari uchun. Meni to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Ilohim sizlarni ham uylaringizda farzandlar, o'g'il-qizlarni ovozlari eshitilib, meni ahvolimni tushuning. Ko'p farzandlar tug'ilib, xonadoningizda ko'nglingizdagidek farzandlarni o'stirib, shunda balkim meni holatimni tushunarsiz. Xullas, hammaga yaxshi
kayfiyat tilayman. Yaxshi tilaklarim siz uchun har doim. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling. Yana ming bora uzr so'rayman.